assalomu alaykum aziz dindoshlar o'ninchi darsimizga xush kelibsiz bugungi darsimizda tanvilli tashdid degan mavzu o'tamiz ya'niki tanvilli tashdid nima degan tanvin nimaligini bilasiz tanvin deganda an in un tanvinlarini biz o'tdik oldingi darslarimizda kecha umumiy holatda jadvalan chizib tizib bergandim tanvin uchga bo'linadi degandik an in un tanvinlari degandik masalan mana tanvinga misol mana an tanvin yashilda berilgana an tanvini yoki bo'lmasa mana in tanvini bu un tanvi tanvin shu tashdid nima degani şey şey tashdid degani esa esingizda bo'lsa biz beshinchi darsda o'tidik mana ruscha shga o'xshaydigan belgiga tashvid deyilardi tashhidni de asosiy ma'nosi nima edi harfni ikkita qilardi to'g'rimi ya'niki bitta b emas ikkita b bo'lardi demak bugungi mavzumiz tanvinli tashdid deganda de, tanvin bilan tashdidni birgalikda qo'llanilishi deb tushunsak ham bo'ladi keling birgalikda misollar bilan ko'ramiz masalan r o turibdida ro keyin b harfi manaman qizil qizilda berdim buni b harfini ustiga masalan tashdid qo'ysak buni vazifasi nima edi shu b ni ikkita qilardi to'g'rimi ya'niki r o mana r o turibdi hamda bu qizilni o'rniga birinchi bo'lib b harfini ustiga sukun kelardi ikkinchisi esa hech nima qo'yilmas to'g'rimi shu holatda kelardi ya'niki tashidning vazifasi birinchi harfni sukunlik ikkinchisi esa hech nima bo'lmas o'z holicha turardi shunda ro mana ikkita b bo'ldi rob endi bu an kech o'tdik bu nima de o'qilardi an deb o'qilardi shunda robban shunda bu ikkita fatha bilan alif an tovushini beryapti mana yashilda b harfini ustida tashrid kelsa esa birinchisini har doim sukunlik ikkinchisi esa o'z holicha qolardi shunda mana juda ham oson robban deb o'qiladi xolos endi bunisiga ham e'tibor bersangiz bir birinchisi r harfida keyin o mana r o yana shu b harfi b harfini ia tashrid kelyaptimi demak b ni ikkita qilib olamiz birinchisi har doim sukunlik bo'ladi i in intai kelyapti buni o'zi nomidan ham ma'lum in deb o'qiladi mana ini shunda robbin robbin endi uchinchisiga e'tibor bering mana r harfida o r o yana shu b harfi tashid bni ikkita qiladi mana ikkita b bo'ldi birinchisi sukunlik ikkinchisi esa hech qanaqa harakatsiz bo'ladi hamda buni kecha o'tdik bu un tamii edi shunda uni yozib oldik mana shunda rob bun rob bun demak juda ham oson ekan e'tibor beramiz mana r o b b ana shunda robban r o b b in rob robbin r o b b un shunda robbun faqatgina tashdid ikkita qilib qo'yadi o'sha harfni e'tibor bering keyi mana tagida kelyapti ustida emas ustida bo'lsa bunisi bo'lib qoladi tagida bo'lsa bu holatda bo'ladi mana shularga e'tibor berasiz mavzuni qiyinlashtirib yubormang bu o'zi oson mavzu sal boshida qiyin bo'lishi mumkin shunday o'qiyverasiz mana r o b rob b a n robban r o b rob b ini robbin re o b rob b uni robbun manimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman asosan o'zi shu uchta holatda keladi endi masalan bu buda untani faqatgina ega o'xshagan holatda kelyapti esingizda bo'lsa o'nta oltmish to'qqiz to'qson to'qqiz to'qqiz keyin bu holatlarda ham kelib qolishi mumkin biz endi bittagina holatni ko'rsatib berdik qolgan holatlarda ham o'qilishdan mummon bo'lmaydi shu holatda o'qilyveradi agar kelib qolsa ya boshidan o'qib ko'ramiz robban robbin robbun endi kitobdagi so'zlar bilan birgalikda mashq qilib ko'ramiz agar sizda sal qiynalsangiz mana shu holatda yoyib yozib mashq qilib ko'ring o'rganib ketasiz shuni xudo xohlasa oson bo'ladi endi kitobimizdagi so'zlarni birgalikda o'qiymiz kitobdan ko'rishingiz mumkin ellik to'rtinchi betda joylashgan tanvinli tashdid degan mavzu sizni kitobingizda bet sal farq qilishi mumkin lekin shu mavzu borligi aniq mana birinchi so'zdan boshlab o'qiymiz h a b hab b ani hab b a r r o ni barron j a r r o jarron ko'ryapsizmi mana bir boshdan boshlab o'qib ke m a s mas yana bittasi mas s a ni k a f f a n kaffan fan ko'rdinizmi mana boshdan habban barron chunki rqili jarron massan kaffan m a n n a ni mannan sittin qarang bu yerda ilik kelyapti s i t t tashid bo'lgani uchun ikkita t s i t t i n sittin faqat mana shu tagida kelganda ehtiyot bo'lasiz tepaga o'qib qo'rmanga birinchi tashdid ikkita b qilib olib keyin ini o'qiysiz shunda s i r re ini sirrin h i l le ina hillin hissin endi bunisi i z z ini g'izzin b i r re ini birrin d u re re uni durrun z u le le uni zullun u m m uni ummun x u f f uni huffun mana shunday maydalab o'qiyverasiz keyin keyinchalik tezroq o'qisangiz ham bo'ladi boshida mana shunday bir sekin tushunib o'qing keyin tezroq o'qiysiz b u r re u ni k u le لا اونه كل مبيض ما او س و ا مسود د ا ما او س مس ف ا ر ر و ن مس فر ر اون ن مس فر و ن بو يوغي ما چونكي نو boshqa darslarimizda aytganmiz arab tilida yozish va o'qish darslarimizni o'tganmiz tepa qismi m edi u m u bu buyog'i h bug'i h muh marron bu ham shu muhdorrin muhtazzan muhtajjin munsaddun mana shularni qiynalsangiz oyib yozing hammasini yoyib ko'rsatib berdim shunaqa yoyib bozsangiz shunda osonroq bo'ladi bu ham shu mana m u bu yog'i h qattiq hi chunki ustida nuqtasi bor muh tasun mustarid dan mustahibbin mustahillun mustadillan mustaiddin shu holatda o'qiyverasiz xudo xohlasa manimcha qiyin bo'lmaydi faqatgina o'sha yoyib ketma ket o'qib olsangiz bo'ldi mana h a b ikkita b bo'ldi hab b ani habban bar re oni barron jarron mana ali holati bu endi ilk holat masalan b i r bir re ini bir, in. birin e'tibor bering mana tagida kelyapti bu in deb o'qiladi ustida kelsa bu ani o'qiladi o'tgan darslarimizda o'tdik endi u bilan keladigan varianti d u re re uni durrun faqatgina r ni ikkita qilishni bildiryapti xolos hammasi o'tgan qoidalarimiz durrun zullun shu holatda hammasini o'qiyverasiz manimcha qiyin bo'lmaydi degan umiddaman agar qaysindadir qiynalaydigan bo'lsangiz man masalan robban degan so'zni yoyib ko'rsatib berdimku shunaqa o'zingiz yoyib yozib ko'ring xudo xohlasa yaxshi ketasiz ketasizkeyi masalan b nega buerda boshqacharoq deydigan bo'lsangiz man tushuntirib berganimda bni oddiy holatda yozdimda da esa bir nodatiy holatdi bunday tepaga ko'tarib nega ulagan a biz buni o'tganmiz noodatliy holatlarni shularga e'tibor berasiz agar qaysini tushunmasangiz yana takror aytaman o'shani yoyib yozib ko'ring mana robban degan so'zni yozib berganim singari yoyib yozib ko'rsangiz xudo xohlasa tushunib olasiz agar shunda ham tushunmaydigan bo'lsangiz manga telegramdan yozsangiz man yana shu yoyib yozib beraman agar unchalik tushunmasangiz yana boshqatdan tushuntirib beraman sizga uy vazifa har doimgidek birinchi navbatda leksiyani ko'chirib olasiz keyin kitobdagi so'zlarni hammasini yozib chiqasiz xudo xohlasa yana keyingi darsimiz yana ikki kundan keyin bo'ladi lekin shu mavzuga juda judaham e'tibor berishingizni xohlardim chunki mana shu tanvin bilan tashidni bilib olsangiz xudo xohlasa bu qur'onda juda ko'p keladi bemalol o'qiy olasiz